Bugun sizlarga bitta voqea haqida gapirib bermoqchiman, ya'ni bitta oila tarixi haqida gapirib bermoqchiman. Bu voqea 95-96-yillarda bo'lgan. Bir oila bo'lgan. Uzoq vaqt o'sha farzand ko'rmagan, ko'p shifokorlarga uchragan, judayam ko'p joylarda davolangan, даже chet ellarga borib davolanib kelgan, lekin farzandi bo'lmagan. Va bu er-xotin taqdirga tan berib, bo'ldi, уже bizada farzand bo'lmas ekan, biza farzandli bo'la olmaymiz. Farzand asrab olish masalasi bo'yicha dokumentlarni yig'ib yurgan vaqtda o'sha Almatadagi главный ginekolog bilan taqdir taqozosi bilan bular uchrashib qolishadi. Va o'sha boshidan o'tgan hamma mana shu har xil tekshiruvlar, davolanishlar natija bermagani va farzand boqib olish haqida, farzand boqib olish harakatidaligini tushuntirganda, shunda bu shifokor bularga bitta taklif bilan chiqadi. Ya'ni hozir biza hozir judayam katta proyekt ustida ishlayapmiz. Bu ekstrakorporal urug'lantirish, ya'ni onani organizmidan tashqarida homila qilish. Agar sizlar rozi bo'lsanglar, bu proyektga sizlarni taklif qilaman. Va bu proyekt Moskva, Ispaniya o'rtasidagi hamkorlik bo'yicha o'sha Qozog'istonni Almata shahrida o'tkazilishi bu hammada judayam katta qiziqish uyg'otadi. Va bitta faqat iltimos bo'ladi: Qozog'istonda follikulani o'stiradigan dorilar bo'lmaydi, chunki bu dorilar faqat chet elda bo'ladi. Bu juftliklar mana shu preparatlarni, ya'ni dorilarni chet eldan keltirish kerak bo'ladi. Eko jarayoni o'tkaziladi va ayol homilador bo'ladi. Oila bundan judayam xursand bo'ladi, hamma xursand, lekin shifokor aytadi, iltimos qiladi: "Hech kimga aytmay turinglar, 9 oy kuzatamiz", deydi. Bu vaqt oralig'ida ayol judayam xavotirlanadi: qanaqa tug'iladi, sog'lom tug'iladimi, kasalliklar bo'lmaydimi, ertaga katta bo'lganda o'zi farzandli bo'la oladimi degan ming tashvish bilan 9 oy o'tadi. Va 97-yil jajjigina Alisa degan qiz tug'iladi. Alisa yoshligidan judayam aqlli, zuko qiz bo'lib katta bo'ladi. Hozir Alisa 28 yoshda, to'rtta tilda bemalol gaplashadi, ya'ni erkin gaplashadi: ingliz tilida, rus tilida, koreys tilida va qozoq tilida. Alisa hozirda yurist bo'lib ishlaydi. Judayam go'zal, aqlli qiz. Yana bir qizig'i, Alisa bundan 6 yil oldin turmushga chiqadi va turmushga chiqqandan keyin homilador bo'lganda, xuddi o'sha onasiga homilador bo'lishda yordam bergan ginekolog huzuriga boradi va aytadi: "Man turmushga chiqdim, homiladorman", desa, ginekolog aytadi, o'sha Alisaga yaqin bo'lib qolgan inson aytadi: "Hozir hech kimga aytma, bu syurpriz bo'lsin, chunki bizada hozir Qozog'iston hududida ekodan tug'ilgan bolalar hali farzandli bo'lmadi, san birinchisi bo'lasan, biza просто syurpriz qilamiz", deb o'sha Alisani tug'ruqigacham o'zlari qarab, o'sha farzandli bo'lishiga, farzandi tug'ilishiga yordam beradi. Man bu voqeani nima uchun sizlarga aytyapman? O'sha qabulimga kelgan o'sha har bir patsient shubha bilan, ishonchsizlik bilan o'sha aytadi: "Ertaga ekodan tug'ilgan farzandim sog'lom tug'iladimi, farzandli bo'la oladimi, qo'rqyapman, o'shaning uchun eko qildirishga qo'rqaman, shuning uchun ko'p o'ylanaman", deb aytadi. Shuning uchun biza Alisani Toshkentga chaqirdik. 2-3 mart kunlari pastda telefon nomerlarini qoldiramiz, aloqaga chiqsanglar, o'sha Alisa bilan bo'lib o'tadigan katta konferensiyaga sizlarni taklif qilaman. Kelib, bemalol xohlagan savolinglarni berib, bemalol tanishishinglar mumkin.